$17.800 ga sizlarga Trekkerdan arzon, lekin Trekkerdan ancha katta, hadovoy sistemasi ham juda ham yumshoq va motor obyomi ham Trekkernikidan ancha katta bo'lgan Bestune 55 mashinasini sotuvga qo'ysak nima deysizlar do'stlar? Xo'p, bu mashinaga egalari $17.800 so'rashyapti ekan. Mashina 2023-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalari top-toza, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Olib haydashga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Qo'shimcha jihozlardan 4 yumshoq balon qo'yib qo'yishgan va tomlarini chiroqli mana bunaqangi qoraytirib qo'yishgan. Mashinani yengil salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Agar shu mashina sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, egalarining nomerlarini ekranga yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, o'zingizlarni qiziqtirgan barcha savollarga to'g'ridan-to'g'ri egalaridan javob olsalaringiz bo'ladi. Bilasizlar, bu mashinaning salonlari polni kojinli, chexol kojinli obshipka bo'ladi. Katta monitor tablolari bir-biriga tutashgan bo'ladi. Besprovodnoylari va qo'shimcha bu yoqdagi funksiyalari sizlarga yangilik emas. Yuqorida katta panoramli lyuklari. Bu mashinaga yaqindan beri talab juda ham ko'payib ketdi. Sababi Trekkerdan ancha katta, keng va yumshoqligi ham, hadovoy sistemasi ham Trekkernikida ancha yumshoqligi uchun yaqindan beri juda ham bu mashinaga xaridorlar, ishqibozlar ancha ortib qolgan. Shuni singari agar sizlarga ham mana shu mashina ma'qul kelib qoladigan bo'lsa, ekranga egalari nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar, videolarga layklarni bosaverasizlar. Inshaalloh biz xizmatda. Bizda reklama xizmati ham ishlab turibdi. Agar sizlarda ham mana shunaqangi mashinalar bo'ladigan bo'lsa, sotmoqchi bo'lsanglar, bozorda yakshanbani kutishinglar shart emas. Bizning shaxsiy raqamlarimiz o'sha 77 257 0111 raqamlariga murojaat qilsanglar, mashinalarni qanaqangi inomarka bo'lishidan qat'iy nazar sotuvga qo'yib, Instagram, YouTube'larga qo'yib, yaxshi narxga sotishlarga qo'ldan kelgancha yordam qilamiz.